Munojot Yo'lchiyeva, G'ulomjon Yoqubov. Mutlaqo saviyasiz deyman. Siz bu insonga sakrashingiz kerak emas. Vazir qayerga qarayapti? Jazavaga tushib bir yigitimiz atvet qildi. Ularni e'tiroz bildirishga, fikr bildirishga ma'naviy haqqi bor. Qandaydir sharhlovchimi, radiochimi maqsad nima edi? Nima ko'zlangan edi bunda? Kim ko'proq aloqador? Sizlarning azmu ixtiyoringiz ila efirga uzatilgandan xabarimiz bor-ku. Ko'rayman, bular aka-uka emas. Promotor olib keladigan, shov-shuvga sabab bo'ladigan lavhalargina efirga uzatiladi. Tinmay pul qilishga asoslangan loyiha ekanligini tushunmagan ekanda. Wow, wow deydigan Ozodbek Nazarbekov qaytga qarayapti, vazir qaytga qarayapti. Ko'proq pul qilish edimi maqsad? Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, sizlar bilan men yana Mirzo Ozod. O'zi anchadan beri video orqali ko'rishmay, gaplashmay qo'ygandik. Agar shu videoni hozir ko'rib turgan bo'lsangiz, demak bu video o'chib ketmagan bo'ladi. O'chib ketmasin iloyim. Yaqinda bir ijtimoiy tarmoqlarda, boshqalarda ko'zim tushdi. Turli shov-shuvlarga sabab bo'layotgan loyiha, X Factor degan loyiha bor ekan. Bir necha sonini o'zim ham ko'rdim. Ayrim holatlarda aytmaganda ketgan vaqtimga juda ham achindim. Endi nimagaligini hozir bosqichma-bosqich asoslab beraman va ushbu loyihaga qarshi bo'lgan, masalan, Madaniyat vazirining birinchi o'rinbosari Bahodir Ahmedov boshchiligida bir qator faollarning fikrlarini ham tingladim. Munojot Yo'lchiyeva, G'ulomjon Yoqubov kabi ustoz san'atkorlar ham o'z fikrini aytib o'tdi. Soddaroq aytganda, bu insonlar, ya'ni G'ulomjon aka, Munojot opalar hozirgi o'zbek san'atini otalari va onalari hisoblanadi. Chunki bizni san'atimizga, millatimizga, xalqimizga, madaniyatimizga juda katta xizmat qilgan va xizmat qilayotgan insonlar. Aytmoqchimanki, ularni e'tiroz bildirishga, fikr bildirishga ma'naviy haqqi bor. Lekin aynan o'shalarda fikrlaridan bir jazavaga tushib bir yigitimiz atvet qildi, ruschasiga aytganda Ibrohimjon Ahmedov degan yigit ekan. Ochig'i men bu yigitni tanimasdim, lekin qiziqib ko'rdim. Qandaydir sharhlovchimi, radiochimi, xullas shunaqa ekan. Lekin men bir topa olmadimki, birorta bir ashulani aytib yorib yuborganini yo birorta bir cholg'u asbobini yondirib yuborganini, simini uzib yuborganini men eshitmadim. Lekin videosida aytibdi, musiqa maktabini bitirganman, boshqa-boshqa debdi. Va nima desa bo'ladi? Unday desak bo'ladimi? Ibrohim Ahmedov, VC Bahodir Ahmedov. Ikkalasini ozgina solishtirib ko'rsak bo'ladimi? Avvalo bitta narsaga e'tibor berishingiz so'rayman. Bular aka-uka emas, familiyasi bir xil xolos. Yaxshi ham aka-uka bo'lmagani. Xullas Ibrohim Ahmedovni aytdim, nima ishlar bilan shug'ullanadi? Menimcha ko'pchilik bilmasa kerak, ko'pchilik mana shu loyiha sabab menga o'xshab tanayotgan bo'lsa kerak bu yigitni. Lekinchi Bahodir Ahmedov o'sha bir paytlar O'zbek Navo estrada birlashmasining rahbari bo'lib faoliyat ko'rsatgan. Madaniyat vazirining birinchi o'rinbosari bo'lib faoliyat ko'rsatgan, madaniyat va sport ishlari vaziri bo'lgan bu odam. Vazirlar mahkamasida turli yoshlarga oid sektorlarda, lavozimlarda faoliyat ko'rsatgan, Toshkent viloyati hokimining o'rinbosari sifatida faoliyat ko'rsatgan va hozirda yana o'sha madaniyat vazirining birinchi o'rinbosari sifatida ishlab kelmoqda. Endi aytinglarchi, madaniyatimizga, san'atimizga kim ko'proq aloqador? Ibrohim Ahmedovmi yoki Bahodir Ahmedovmi? Bahodir akani qilgan o'sha menga eng yoqqan ishlardan biri o'sha vazir bo'lgan paytida kimki agar jonli ijroda 100% jonli ijroda konsert qo'ymoqchi bo'lsa, unga san'at saroylarining ijarasi tekin degan. Ya'ni shu hujjatga o'zi tashabbus bilan o'zi qo'l qo'ydirgan, o'zi shu nimaga kirgizgan inson hisoblanadi. Ibrohim Ahmedovga keladigan bo'lsak, u shu tanbehlarni, shu tanqidlarni eshitib, ustozlar to'g'ri aytdinglar. Imkon qadar kelgusi dasturlarimizda, kelgusi loyihalarda e'tiborliroq bo'lishga harakat qilamiz desak kifoya edi. Lekin bu insonga Ibrohimjon aka, siz bu insonga sakrashingiz kerak emas, bu insondan o'rganishingiz kerak, borib maslahatlashishingiz kerak. Har holda madaniyat va san'at degan tizimda o'tiribdi shular. Shuni tushungani uchun o'tiribdi. Siz nima qilyapsiz?
unaqa qonunchilikda bunaqa o'ladiganiga or nomus bir narsa FTV'sizlarni ogohlantiradi. Bu qandaydir bir tahdidga o'xshab qolganmi yo qonuniy haqqini talab qilishmi? Masalan, men sizlarning shouingizlarni mutlaqo saviyasiz deyman. Mutlaqo saviyasiz menimcha. Xo'p, endi meni ham sudga berasizlarmi? Mani bolaning fikricha bizni ko'rsatuvimiz saviyasiz ekan. U nega bunaqa o'ylayapti ko'rsatuvimiz haqida deb sudga berasizlarmi meni? Yo qonun bilan ogohlantirasizlarmi? Bizni ko'rsatuvimizni saviyasiz bachkana deb o'ylashga haqqingiz yo'q. Qonun bilan ogohlantiramiz deysizlarmi menga ham? Yana aytaman. O'sha yig'ilishda ishtirok etgan Shuhrat Daryoy ham, G'ulomjon Yoqubov ham, Munojot Yo'lchiyev ham, Valjon Shamshiyev ham, Bahodir Ahmedov ham xalqimizga shu paytgacha keragicha xizmat qilgan va xizmat qilayotgan inson. Ammo sizlarni loyihangiz xalq uchun nima manfaat keltiryapti? Sizlar nima qilyapsizlar? Oddiy bittagina misol keltiraman. Muhriddin Xoliqovni Nargiz degan qo'shig'ini bir qizimiz chiqib kuyladi. To'g'ri, qo'shiqchilikka qobiliyati yo'q ekan. Oilali, 2 nafar farzandi bor. Sodda bir jaydari o'zbek qizi ekanda, lekin sizlar nima qildingiz? Shuni sahnaga olib chiqib, ustidan qotib kulib tashladingiz va aynan o'sha jarayonni efirdan olib ham tashlamadingiz. Maqsad nima edi degan bu yerda savol tug'iladi. Aynan o'sha qizni chiqib shu holatga tushishiga maqsad nima edi? Nima ko'zlangan edi bunda? Taxminlarimni aytaman. Masalan, sizlarda maqsadingiz, rejangiz shunaqa bir holatlar orqali intrigani, populizm qilib turib, shov-shuvni kuchaytirib turib, ko'rsatuvni qamrovini kengaytirib, ko'proq pul qilish edimi maqsad? Yoki o'zbek qizini ichidan bir soddasini topib, xo'p, o'zi adashib kelgandan unumli foydalanib, uni efirga, internetga berib, butun dunyoga millat xotin-qizlarini, millat ayollarini sharmanda qilishmidi? Nima edi maqsad? Yana qanaqa bitta bir variant bor. Aytishingiz mumkin, bu saralash bosqichi edi. Kim xohlasa kelib qatnashdi va biz ularning barchasini efirga berib, xalqning muhokamasiga tashladik. Biz odam ajratganimiz yo'q deyishingiz mumkin, lekin bu bilan o'zingizni, bizni va xalqni aldagan bo'lasizlar. Biz bilamiz-ku, har bitta lavha sizlarning azmu ixtiyoringiz ila efirga uzatilgandan xabarimiz bor-ku. Yana bir misol keltiraman. Namanganlik Nurzida Isayeva degan 15 yoshli qizimiz bor. Juda ham chiroyli ovozi bor. U aynan shu X faktorchilarni so'rovi bilan shu loyihada ishtirok etgandi. Ya'ni bir necha kun butun oila a'zolari shu loyiha uchun ovora va loyiha ustida turganlarning xohish va istaklariga ko'ra turli reklamalarda suratga tushgan, chiqib qo'shiq kuylaganda ham shu 4 ta hakam selob bo'lib ha degan javobni bergan. Lekin qandaydir sabab bilan shuni efirdan chopib yuborilgan. Ha, demak senzura bor. Demak, ul zotlarga ma'qul bo'lgan lavhalargina promotor olib keladigan, shovshuvga sabab bo'ladigan lavhalargina efirga uzatiladi. Ha, lekin millatchi. Xotin-qizlarning obro'si, men aytayapsizki, or nomus, qadr-qimmat deb Bahodir akaga tashlanyapti anu Ibrohim. Butun bir millat xotin-qizlarini or nomusi sharmanda. U qizni endi ertaga borib qaynona qaynotasi, xotin bola chaqasini oldidagi do'stlarini oldidagi holatichi. 15 yildan keyin YouTube tarmog'idan poisk bersa, o'g'li katta bo'lgandan keyin onasi chiqib turibdi. Va onasini ustidan shuncha hakamlar kulib tashagan. Men kechirasizlar-u. Agar xalq sizlarni ustingizdan kulishni boshlasa, bu yaxshilikka olib kelmaydi. Agar 35 million kishilik O'zbekiston fuqarolari sizlarni o'zlaringizga va loyihalaringizga qarab tupurishni boshlasa, cho'kib ketasizlar. Shuning uchun xalqni bir hissiyotlari bilan, xalqni qadr-qimmati bilan o'ynashmanglar. Nurzidaga keladigan bo'lsak, uni YouTube tarmog'ida 700 ming, TikTokda 2 million, Instagramda 300 ming va Nurzida Isayeva nomi bilan ochilgan yana o'nlab kanallar hisoblab ko'rilganda, uni X Factor ham 4 millionga yaqin muxlisi bor. U sizlar orqali tanilishni istamagan ekan. U shunchaki hali 15 yoshman, bir boshqaman, bir iste'dodimni sinab ko'rsam-chi qana bo'lar ekan deb qatnashgan ekan. Endi bilmay.
bu ko'rsatuvda tak tomir bachkanalikka va reklamalardan tinmay pul qilishga asoslangan loyiha ekanligini tushunmagan ekanda. Xo'p, endi u ijodkorni ham sal babir qalbi o'ksanatdi, o'z-o'zidan hech qanday izohsiz chopib yuborilsa. Masalan, aytaylik, balki shu videoni hozir Nurzidani muxlislari ham ko'rayotgandir. Sizlarni butun bir loyiha poyixalar uning ichidagi hakam, pakamlar bilan qo'shib jamlaganda Nurzidani yarimta ovoziga almashmaydigan muxlislari bor uni ham. Yosh bo'lishiga qaramasdan bir xudo bergan ovozi bor ekan. Ko'zlarini aytmaganda juda bir odobi ham yaxshi, san'ati ham yaxshi, uni o'ziga yarasha muxlislari bor. Ularga qarab nima deysizlar? Bir madaniyat vazirini birinchi o'rinbosariga tashashdan ko'ra, bir millat san'at vakillariga tashashdan ko'ra, o'zingizlarni oqlab, o'zingizlarni xarakterlaringni ko'rsatishdan ko'ra, bir ko'rsatuvdi mana shu loyihani saviyasi haqida, keyingi bosqichini munaqaroq qilsak qanaq bo'lar ekan, nima qilsak xalqni g'azabiga uchramas ekanmiz, shular haqida bosh qotirsanglar bo'lmaydimi? Men eslatib o'taman, bu fikrlar meni o'zimni shaxsiy fikrlarim, balki shaxsiy fikrlarim uchun sudga bersangiz ham mayli, chunki aytayapman, so'z erkinligidan foydalangan holda o'z munosabatimni bildirayapman. Ushbu videoni ko'rib turgan do'stlarimiz bo'ladigan bo'lsa, xo'p, sizlarning fikringiz qanday? Ya'ni bir qator san'at va madaniyat fidoilari, mutasaddilari yoki wow, wow deydigan nimalar, X faktorchilar, bir narsalar qaysi biri haq? Bizga kerakmi o'zi shunaqa loyihalar? Bitta bitta narsa ham borki, yana o'ylamanglar, ana mulozimni tarafini olyapman. Men Bahodir Ahmedov bilan tanishan emasman, oldi berdim ham yo'q, yo bir piyola choy ichgan bir dasturxonda o'tirgan joyim yo'q. Lekin qaysiki soha bo'lmasin, vazir qayerga qarayapti degan bitta kommentariya bo'lsa, bitta izoh bo'lsa, o'sha vazirlikda vazirni birinchi o'rinbosari ishlamayotgan bo'ladi. Tushunyapsizlarmi? Ya'ni har bitta murojaat masala vazirgacha bo'lgan etapda hal qilinishi kerak. Bizda bilasizlar-ku, bir kishi chiqsa ham Ozodbek qayerga qarayapti, Ozodbek Nazarbekov qayerga qarayapti, vazir qayerga qarayapti. Yo, vazirlik ishlasa, vazirlik shunaqa o'zining munosabatini bildirsa, xalqni nomidan gapirsa, san'atni himoya qilsa, biz nima qilamiz? Yana o'sha narigi tomonga yon bosib olib, senzura bo'lyapti, boshqa bo'lyapti. Nimaga vazirlik aralashyapti deymiz. Aralashmasa san'at jar yoqasiga qarab ketyapti, boshqa bo'lyapti. Vazirlik qayerga qarayapti deymiz. Shuning uchun men aytmoqchimanki, agar qanchadir miqdorda gaplarim to'g'ri bo'lsa, iltimos izohlarda o'z munosabatingizni bildirib o'tsangiz, sizlar bilan Mirzo Ozod bo'ldi. Nishon YouTube kanali orqali e'tibor uchun rahmat.